Siz gapni yopib turib olib oldingiz. Gapni olishdi. Bu surat emas. Qani? Ustoz, ishingiz rivojini bersin. Konsertlaringiz eng yaxshi, go'zal konsertlar bo'lsin. Odamlar yuragida tursin. Ilohim omadingizni berib, yo'llaringiz ochilib, inshaalloh. Bütün dünyaya mashhur bo'ling. Alloh akbar, fayz barakat siz yaratganingizga bo'lsin. Bu dunyoda aziz mukarram bo'ling. Omon bo'ling. Hech kamlik ko'rmang. Rahmat. Video filmdagi ashulalarga prosta odamlarga yetdi-da. Ashulaning joy-joyiga o'sha voqealigi vabshe oxirgani va ashulalari shohlar to'g'risida aytganlari. Voy, voy, voy. O'sha jo uyama shungan odamni dotdivar. Nima? Haligi Anvar Karimov kelib ko'rdi. Jurnalga berdi. Sizni haligi ashulalaringizni hammasini tekstirib keldi. Buni hammasi yo'q. Yesin Anvar Karimov. Universitet domlasi. Tanisanmi? Tanimayman. Mana shuni otimani razdrashat qiladi. Bilaman. Yesinboyev topshirdi. Yesinboyev ko'ribdi. Ziyodaga. Ziyodaga. Juda bir endi. Zuhrani martda Toshkent shahrida bergan intervyusini o'qidingizmi? Yo'q. O'shanda ham aytibdi. Oxirgi mana shu tarixiy obrazni yaratgan u shahzoda va kanizdagi bo'ldi. Aytib ketibdi. O'qib oldingmi? Mana jurnal bor ekan. Matbuot. Matbuot degan jurnal bor. O'sha jurnalda chiqadi mana bu foydalanib chiqara qolmas inshaalloh. 80% gazeta jurnalda yopish kerak emas. Matbuotlarni matbuotchilardan boshqa hech kim o'qimaydi. Oldin Guliston bo'lardi. Hali o'qildi. Ana hali o'qim nazar qilar. Eng zo'r sari narsalar chiqardi. Chiqardi. Labbi. Mana bittasi qo'yib boryapti. Meni fikrim bu. Baribir milliy qo'shiqlarimiz, baribir abadiy qo'shiqlar, deyiladi. Juda ham chuqur. Chunki tasavvur qiling, chet davlatga borsangiz, gitaralarimiz bor. Doiramiz, qandaymiz, shundaymiz, burchagimiz, nayimiz, eshitib olaydi ular. Tilga turib olishib, qarsa hech olishadi. Ko'p safarlarda bo'lganmiz, o'shanda ham demak, faqat doira bilan qopda yoki qopda qo'shiq aytganimizda tilga turishib, qarsa hech olishgan. Tasavvur qiling, o'zbekcha qo'shiqni organ bilan yoki gitara bilan aytsa shunaqa bir qanaqa menimcha lechan to'g'ri kelmasa kerak. Menimcha o'ylayman, hali o'zbek qo'shiqchiligini kelajagi juda porloq. Men hamma qo'shiqchilarga kelinglar deyman, shu milliy sozlarda, milliy qo'shiqlarimizda aytaylik deb hammalarini iltimos qilaman. Chunki kelajagimiz, yoshlarimiz o'rgansin, shu milliy ruhda tarbiyalanishni o'rgansin deyman. Rahmat. Mikrofon Oh,
aylatim xatoni bo'ldi. O'z yerni qo'yib, in so'ri yuzlandim yorim. Netayin yuz qaroq bo'ldi. Kimki ondim yaxshi yo'q ustma ondim yaxshilik bu zamon nahi qilsam ayib qilma ey rahim bu zamandın yaşlı görmedim her gizli teyin bu zamandın yaşlı Oh, yeah.
ahli jahonda istana ahli jahonda istana yaxshiliklarni mana shu do'stlarim bilan sizlarga tilayman.